assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda studiyada doimiy ekspertimiz fikrat tahlilchisi tarixchi ixtiyor isonov assalomu alaykum alaykum assam bugungi bugungi nurbek bizga ajoyib bir mavzuni tayyorlab qo'yibdilar viktoriya davri bu o'sha o'n to'qqizinchi asrda buyuk britaniyaning eng gullab yashnagan davri haqiqatdan buyuk britaniya uchun zo'r lekin butun dunyo uchun yaxshi bo'lmagan davrlardan biri juda judayam katta mustamlakachilik istilochilik afrikada talash markaziy osiyoda katta o'yinlar ketayotgan bu bevosita bizga ham bog'liq mana shunday bir davrida buyuk britaniyada hukmronlik qilgan malika haqida bugun gaplashamiz viktoriya ya'ni malika viktoriya haqida gaplashamiz ixtiyor aka birinchi savolim mana yaqinda charlz ya'ni shahzoda charlz qirol karl bo'ldi hmm. o'zi charlz edi lekin shu nemischadan ruscha orqali bizga yetib kelguncha u karl bo'lib yetib keldi mana shu britaniyada malikalar uzoq vaqt hukmronlik qilib o'g'illariga hech o'g'illari foydasiga voz kechib ketgani haqida juda kam ko'ramiz nega ixtiyoraka masalan halii taxtni topshirish hmm. endi odam o'zi charchaydi hamku odam qariydi masalan elizaveta ham qirolcha elizaveta ham juda ancha yoshga borgan edi shu charchab nevara boqadigan evara boqadigan vaqtda ham shu davlat yumushlari bilan yurish shu oson emas nega ish topshirishmaydi mana hozir viktoriya ham oltmish to'rt yil hukmronlik qilyapti bu o'sha davrda bir odamning umri aslida um masalan u vaqtda bir oltmish yosh bu normal yosh hisoblangan o'rtaca yosh o'sha paytda qirq ellikka ham ha, yetmagan ha, bunday o'ylab qarasa aslida bu oltmish to'rt yosh hukmronlik yili u hmm. tug'ilgan davri emas bu hukmronligi hmm. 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 haqida gap ketyapti endi de, nima deymiz bu ayollar o'zi yevropadagi monarx ayollar ya'ni hukmdor ayollar hokimiyatni juda yaxshi ko'rishgan esingizda bo'lsa haligi pavel birni o'ldirilishi haqida gapirgandim bir <laughs> e... ayoli chiqib men qirolicha bo'laman deb chiqqan ayoli chiqib nemischalab men qirol endi men imperatorisa bo'lishim kerak men bu yerda eri o'lib turibdi eri erini o'ldirib turibdi haligi gvardiyaaza bor hali aza bor u chiqib nima deyapti baqiryapti nemischa de, baqiryapti yana nemischa ha bular ham nemisda asli gannover hammasi nemis bular asli kelib chiqishi tatak tugu nemis gandnoverliklar ha, ha? gandover ular o'sha e, golsten gottorplar bo'lsa bular e, gannover tagi bunday o'ylab qarasa asli bari nemis knyazlari nemis qirollari bular bu nemislar hokimiyatni juda yaxshi ko'radi shekilli <laughs> uncha munchaga bermaydi <laughs> uncha munchaga bermaydi shekilliendi yani viktoriyan davri e, albatta bu e, bu davr bosqinchilik boya to'g'ri aytdingiz o'sha afrikadagi kolonializm osiyoda hindistonni o'sha bo'ysundirish to'liq e, boburiylar o'shaha isyoni ya'ni sipohiylar <coughs> isyonini qonga botirilishi endi juda judayam ko'p bularni nimasi ammo e, viktorian Victoria, davri deyiladi e, yani asır. viktoriya davri deyiladi bu haqiqatdan ham dunyo tarixidagi bir eпоxa ya'ni asr viktorian asri ham deyishadi britaniya imperiyasining kuch qudratga to'lgan davri osha britaniya imperiyasining eng kuch qudratga to'lgan davri to'g'ri Uh, bundan keyin ham britaniya yanada kengaydi yanada qudratliroq bo'ldi lekin buni poydevorini mana shu viktoriya davrida qo'yildi uh, bu davr nafaqat angliya va buyuk britaniyaning kuch qudrati bilangina emas balki jamiyatning o'sha yevropa uh, ayniqsa angliya jamiyatining uh, texnologik va demografik taraqqiyotini o'z ichiga olgan bir davr edi britaniyaning qudrati uh, albatta birinchi navbatda ulkan koloniyalarni qo'lga kiritishi va u yerdagi boyliklarni angliyaga tashishi undan tashqari ishlab chiqarishdagi taraqqiyot sanoat inqilobi fan texnika mashinasozlik inqilobi ham aynan malika viktoriya o'sha viktorian davriga to'g'ri keladi e, sanoat inqilobi va kapitalizmning rivojlanishi ham aynan angliyada qirolicha viktoriya davriga to'g'ri keldi tashqi siyosatda esa boya aytib o'tdik buyuk britaniya ekspansiv mustamlakachilik siyosatini olib bordi ya'ni o'sha hammaga mashhur osiyodagi katta o'yin u bizga ham ta'sir qildi ming afsuski o, undan tashqari o'sha afrikadagi afrika, afrika uchun mushtlashuv degan bir jarayon bor xuddi katta o'yinga o'xshagan u yerda ham angliyani qo'li ancha baland keldi ko'p joylarni qo'lga kiritdi xullas malika viktoriya davri ana shunday bir nima deydi angliya uchun albatta bu o'zlari uchun shonli biz uchun qonli davr albatta xullas <coughs> viktoriya davri o'ziga xos edi viktoriya davri bilan birga shunaqa terminlar bor masalan g'ayratxo'ja viktoriya uslubi stil viktorianskiy stil viktoriyacha uslub hmm. kiyinish uslubi o'zgardi arxitektura o'zgardi umuman insonlarni juda ko'p mana bu dunyoqarashi bu davr juda katta o'sha kolosalniy nimaga yevropada o'zgarishlarga nafaqat yevropada bu bilan birga dunyodag katta o'zgarishlarga olib keldi umuman bu ayol kim edi o'zi bu viktor e, malika viktoriya bu qanqa qanday qilib taxtga chiqib qoldi shu haqida gaplashsak bular asli gannoverlar sulolasidan bo'lgan o'sha gonnoverlar sulolasi o'n e, sakkizinchi asr boshida bir e, ming yetti yuzinchi yillar e, taxt tepasiga kelgandi gonnoverlar ana shu suloladan bo'lgan e, malika asli ismi aleksandrina viktoriya qarang rossiyaga tegishli joyi bor Alex, imperator aleksandrga tutingan nimasi bo'lgan cho'qintirgan otasi aleksandr birinchi o'sha napoleonni yenggan aleksandr o'sha o'zimizni haligi <laughs> ilaleksandr tutingan otasi bo'lgan tutingan otasi shuning uchun ham buni al o'sha aleksandrga qiyoslab aleksandrina qo'yishadi e, malika viktoriya angliya qiroli georg uchning nabirasi bo'ladi o'sha mashhur qirol georg uchning nabirasi bo'ladi otasi esa ana shu qirolning to'rtinchi o'g'li ya'ni qirol emas yo'q qirol emas ya'ni kent garsiga va staraterent strater, uh, garsiga shuningdek dublin grafi uh, ya'ni qirol georgning uh, to'rtinchi o'g'li shahzoda eduard augustning to'ng'ich qizi bo'lgan birinchi hmm. qiz uh, to'ng'ich uh, qizi onasi esa uh, qarang mariya luiza viktoriya uh, saksen koburg zalfeld malikasi eng hayratlanarlisi bu ikkinchi turmushi onani <laughs> viktoriyani onasi angliya uh, shahzodasiga ikkinchi oldin uh, buni bir turmushi bo'lgan endi u uh, vaqtdayevropa buning otasi yoki uning avlodlari qirol bo'ladi deb hech kim o'ylamaganda yo'q bular ham masalan uh, bular ham asilzoda o'sha men aytmoqchi bo'lganim chunki otasining <laughs> akasi borda shunday otani uchta işte aka bor yana shuni aytaman bu bitta ham emas bitta ham emas bu ya'ni <laughs> bunga umuman shaс imkon deyarli yo'q yok. hurmatli muxlislar demak britaniya tizimida de, qirol qanday saylanadi qanday hmm. tayinlanadi to'g'risi meros qanday o'tadi bu o'sha o'g'ildan uning katta o'g'liga ya'ni farzandiga mana shunday ketaveradi ya'ni uni amakilari chetga chiqib ketaveradi qandaydir <laughs> bir aytadiku e, taqdir taqozosi bilan agar kimdir u yoqqa bu yoqqa bo'lib qolmasa <laughs> aytadiku umuman imkon yo'qda uchta aka uchta amaki bor qarang uchta amaki bu nima degani birinchi navbatda birinchi aka qirol bo'ladi uni o'g'li o'g'li <laughs> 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 birinchi nomzod <laughs> birinchi nomzod u <laughs> haligi yana ikkitani u hali ikkita bor endi bu oxirgisi o'zi ya'ni aytadiku men ketdim o'zi shunaqa sharoit shunday shunday haligi rossiyada nikolay bir haqida ko'rsatuvimizda aytguvdimku haligi yekaterina bu nevarasini ko'rib uchinchi bo'lmasa uchinchi o'g'il ikkita aka bor hali chinqirishini ko'rib aytadiku yekaterina bu bola deydi qiol podsho bo'lish siyoqi bor uni ovozidan lekin ikkita akasi bor hayronman deydi qarang lekin baribir shu imperator bo'ladi o'zi bildiradi shekillida shunday qilib onasi bu ikkinchi turmushi edi qarang malika viktoriyani onasidan ota boshqa aka nimasi bor aka va opchasi bor tasavvur qiling ona boshqa turmushga chiqqan ya'ni leyningen degan o'sha nimaga knyazga turmushga chiqadigan knaginya leyningen knyaziga undan viktoriyaning ota boshqa qarang karl leyningen degan akasi bor va fiodora sharlotta vilgelmina degan opchasi bor opasi bor lekin ota boshqa otasi u boshqa nemis knyazi hayratlanarli shahzoda mana shunday turmushda yani turmushdan ya'ni turmushi endi ajrashgan ayolni ya'ni e, olyapti turmushga olyapti bu yerda juda yam katta siyosiy nimalar bo'lganda masalan e, bir ming sakkiz yuz o'n sakkizinchi yilning o'n birinchi iyulida e, mana shu turmush quriladi nima uchun bu turmush quriladi g'ayratxo'ja bu yerda juda katta e, nima deydi dinastiya ya'ni sulola xavf ostida edi sulolada bironta farzand yo'q edi yo'q angliya gonnoverlar sulolasi xavf ostida bitta ham bola yo'q to'rtta o'g'il beshta hatto o'g'il bor bittasida farzand yo'q nimaga endi shunaqa uylangan bilmayman kasal bo'lganmi nima ular hayronman farzandsizlik farzandlari boshqa ayollardan bor masalan ko'pchiligini lekin qonuniy qonuniy farzand yo'q bunaqasi ham bo'lar ekan tarixda g'ayri tabiiy tarixda qarang bitta ham aa beshta o'g'ling bor lekin bitta nabira yo'q xudo <laughs> saqlasin xudo saqlasin mana shunday viktoriya nima uchun qirol viktoriyani onasini nima uchun olyapti bular viktoriyani onasining avlodi boyagi o'sha saksen koburglar zalfedlar ular juda bola farzand ko'radigan avlod ko'ryapsizi rosa bolajon bo'lgan ekan bola farzand ko'p ko'radigan avlod va ular buni bilgan ha uni bilgan va boyagi shuning uchun ham olgan shunday shahzoda endi to'g'ri shahzodaga ham o'sha viktoriyani otasi edvard avgustga ham yoqib qolgan albatta ular endi turmush qurishadi bir ming sakkiz yuz o'n sakkizinchi yiling o'n birinhi iyulida ular turmush quradilar va o'sha to'qqiz oydan keyin bir ming sakkiz yuz o'n to'qqizinchi yiling yigirma to'rtinchi mayda bo'lg'usi malika viktoriya dunyoga keladi bir e, ming sakkiz yuz o'n to'qqiz e, yigirma to'rtinchi may ammo viktoriya tug'ilishidan ko'p o'tmay qarang olti kunlik farq bilan tarixni qarangda olti kunlik farq bilan dastlab otasi eduard e, ya'ni kent garsig vafot etadi etadish shahzoda o'sha buni dadasi viktoriyani olti kundan keyin qirol bobosi georg uch ham vafot etadi okay. birdaniga e, qirol va bitta shahzoda ketyapti lekin hali uchta o'g'il bor ular qirol bo'ladi ketma ket eng qizig'i e, yor, yor, birinchi york garsigi frederik ya'ni qirol georg to'rt u ham biroz o'tmay u ham vafot etadi qirol vilgelm e, to'rt va uchta e, amakisi qarang ketyapti york garsigi frederik keyin qirol georg to'rtinchi ha hatto bitta amakisi qirol bo'lmasdan vafot etyapti o'sha gyork şey, garsigi frederika qolgan ikkita amakisi qirol bo'lyapti georg to'rtinchi va qirol vilgelm to'rtinchi va ulardan hech qanaqa farzand yo'q natijada qirolning qarang to'ng'ich nabirasi viktoriya yagona besh o'g'ili bittagina qiz qolyapti eduard o'sha qirol eduard uchga o'zi bu o'zi tug'ilgan ekan ataylab ham tashkil qiloaz ataylab bu juda qiyinda tashkil qilish hatto yevropada ham yani, beshta erkakdan qanaqasiga farzand tug'ilmasligi mumkin prosta <laughs> <Burası da> fantastika agar <laughs> bu <ki. gülüyor> usmoniylar bo'lganda kat bormi <laughs> usmonilar qatorlashtirib yoqda har birida yigirmatadan farzand qirq pichoq bo'layotgan bo'lardi ha bir abdulhamidxonni o'zi yigirmata farzand shundan <laughs> ham baribir endi yani musulmonchilikda un bundan muammo yo'qda <laughs> demografik <gülüyor> demografik muammo o'shanda ham bo'lgan yevropada ko'ryapsizmi hozir bu yangi muammo emas bu jiddiy muammo sulolaviy muammo yana qirol oilasi qirol oilasi bu doktorlik ko'rinsa ko'ringan boshqa qilgan endi kim biladi xudo bermasa yani yani. qiyin ekan taqdir bo'lmasa qiyin ekan albatta britaniya asrlar davomida o'sha konstitutsion monarxiya bo'lgan to'g'ri e, qirollar endi unaqa katta rol o'ynamasa ham lekin baribir angliyada qirol bu rams bu hokimiyat nimasi va uta o'n to'qqizinchi asrda buguniga nisbatan shunday ularni roli bo'lgan bugunga nisbatan albatta Uh, viktoriyani endi tarixiga ko'proq chuqurroq kiramiz chunki endi bu menimcha bu bitta ko'rsatuv bilan tugamaslik kerak ekanda chunki katta davr da ekan oltmish to'rt yil hukmronlik qilgan men, men o'ylagandim bir qisqaroq qilib nima qilsak bo'ladimi desam ancha katta ekan mavzu nurbek kattaroq buyurtma olganga o'xshaydi shu nurbekda gap ko'p biz bilmaymiz şey uh, shekilli xullas malika viktoriya bir ming sakkiz yuz o'n to'qqizinchi yil yigirma qarang yigirma to'rtinchi iyunida soat to'rtu o'n beshda bular soatini ham belgilab qo'bu hukmronlikni olayotgan vaqtimi yo'q hali bu uchta amakilari bor buni hali u lekin o'sha şey, nimani tarixchilarini ishlashini qarangda bularni nimasini har bir daqiqasi har yice. bir daqiqa o'ylab ko'ring biz hozir biz onamizdan so'rab zo'rg'a bilib olamiz nechi soat ha <laughs> palonchida tug'ilguvding <tuğuluğu> <laughs> bular yana haligi protokolga yozib qo'yyapti yigirma to'rtinchi iyul soat to'rtu o'n besh daqiqada londondagi kensington saroyida dunyoga keldi ya'ni viktoriya go'dak hmm. uni cho'qintirgan otalari rus podshosi aleksandr birinchini sharafiga aleksandrina qo'yadilar endi o'zi <laughs> begona ham bo'lmaydida begona ham emas to'ppa to'g'ri begona ham emas o'zi begona emas qarindoshchiligi bor ha, ha aleksandrni bir singlisi niderlandiyaga qirolicha u ham bularga aloqasi bo'ladi keyinchalik xullas albatta uni cho'qintirgan birinchi ruhoniysi uh, kenterberi arxiepiskopi bilasiz angliyada bosh bosh ruhoniy uh, uh, arxiepiskop kenterberiskianglikan cherkovini boshlig'i xuddi rim papasiday angliya cherkovining rahbari uh, kenterberi arxiepiskopi charlz menner satton uh, malikani cho'qintiradi viktoriyaning bolaligi uh, keyinchalik malikani o'zining esdaliklarida yozishicha juda zerikarli va yomon o'tgan malika yoshligi go'dakligi tabiiyki uni saroydan uzoqqa chiqarmaydilar <laughs> ya'ni kensington tizimi deb ataladigan tizim bo'lgan ya'ni kensington o'sha saroyidan umuman bu malika e bechora olmaydi chiqadi endi bunday atrofga u yoq bu yoqqa sayohatga lekin bir boshqa joylarga chiqib bir odamlar bilan tanishib şey. xullas diqqi nafas hayot saroyda malikaning e hayoti va tarbiyasiga javob beruvchi ish boshqaruvchi bo'lgan jon konroy degan rasmi ham bo'lsa qo'yiyuboring tashladim adashmasam jon konroy ya'ni jon sarjon ponsonbekonroy ingliz zobiti bo'lgan uning despotik qattiq qo'l tizimi natijasida ya'ni yosh qizcha viktoriya nima deydi bu zobitni butun hayoti davomida o'lguday yomon ko'rib qolgan endi albatta uni qilma buni qilma degandan keyin u malika bo'lsa haligi film borku g'ayratxo'ja uch baqaloq filmini eslang haligi bolacha orzu qiladiku shahzoda eh deydi men qo'g'irchoqdan boshqa hech kim bilan o'yna o'ynayolmaypman deydiku demak viktoriyani hayoti <laughs> ham deyarli shunday bo'lgan hech yoqqa <laughs> chiqarmagan yoki bir o'zi masalan o'zi istagan odamlar <laughs> bilan ko'rish uchrasha olmagan yoki yoqtirgan ishi bilan shug'ullanishga ham yo'l qo'yishmagan albatta viktoriyani birinchi navbatda onasi ya'ni gersoginya mariya luiza tarbiya ya'ni tarbiyasiga olgan u bu ayol ham nima deydi ko'p ham saroylarga borishni yoki angliya jamiyatiga unchalik qo'shilishni ya'ni ko'rinaverishni xohlamagan ekan nima uchun chunki qirolning nikohsiz farzandlari juda ko'p edi narigi qirolni ham boshqa qirolni ham bular endi bir katta bir jamiyat edida endi baribir benikoh bo'lsa ham o'sha nimani farzandlarida haligilar baribir pichinglari keyin ingliz jamiyatining boyagi o'sha bir nimalariga chiday olmasdi bu ayol chunki mariya luiza baribir juda taqvodor e, nima deydi konservativ ayol edi juda o'ziga haligi qiladigan o'ziga e, qaraydigan e, mish mishlarga yo'l qo'ymaydigan e, ayol edi hatto ikkinchi eri bo'lsa ham qarang buni otasi ikkinchi eri bo'lsa ham bu gap so'zi bo'lmagan hech qachon chiqmagan viktoriyani ham shuning uchun angliya jamiyati hurmat qiladi keyinchalik hmm. viktoriya bu ma'naviy jihatdan ham inglizlarga nima deydi har tomonlama bu o'rnak bo'lganda viktorian epoxasi ya'ni viktoriya davri ayollarni nima deydi uyga qamab qo'ydi degan bir haligisi ham bor ingliz feministkalarini viktorian davrini yoqtirmaydi ular chunki ayollar eriga sadoqatli bo'lishi kerak ya'ni eriga uyda o'tirish kerak erini aytganini qilish kerak degan gap o'zi viktoriyan epoxasi davridan chiqqan malika viktoriya davridan chiqqan xullas gersoginya albatta qizini tarbiyalaydi qiz endi to'g'ri barcha albatta qiroli e, bu e, o'sha qirolni yagona nabirasi albatta e, eng yaxshi tarbiya eng zo'r ta'limlarni oladi bu endi hech qanaqangi e, bahslashuv nimasi emas e, viktoriya onasi bilan bitta xonada yotgan shuningdek bitta iti ham bor edi desh spanel zoti buni ham rasmi oldim kuchukchasi bilan doimo o'ynagan qizcha e, fransuz nemis italyan va lotin tillarini o'rgangan qarang poliglot haqiqiy <laughs> poliglot to'rtta tila fransuz nemis ita inglizcha bilan beshta albatta uyda ya'ni saroyda tabiiyki ingliz tilida gaplashilgan bir ming sakkiz yuz o'ttizinchi yilda o'n bir yoshli viktoriyani onasi va boyagi konroy ya'ni o'sha saroyni qo'riqchisi va saroyni butun o'sha tizimni boshlig'i konroy angliya bo'ylab malikani ya'ni yosh qizchani ya'ni yosh malikani sayohatga olib chiqadilar angliya bo'ylab ular qizaloqni angliyaning ko'hna aslzodalari va ularning saroylari bilan tanishtirib boradilar <laughs> har bir yangi graflik viktoriyada entuziazm jo'shqinlik bilan kutib olinar edi

ammo bu sayohatlar sekin sekin uni medasiga tegadi va hatto u kasal bo'lib qoladi shunday sayohatlardan birida onasi va boshqa mulozimlar konroyni unga shaxsiy kotib sifatida ham tiqishtirmoqchi bo'ladilar lekin qizaloq haqiqiy qarang o'shandayoq bilingan ekan go'dakligidayoq on, o'n bir o'n ikki yoshida ham xarakterda xarakteri hmm. bore chunki konroyni o'lguda yomon ko'rardi va hech qanaqangi yaqinlashtirmaydi bu boyagi zobitni qizaloq haqiqiy monarx sifatida o'sha katta bo'layotgan edi va u taxtga o'tirishi bilan keyinchalik konoroyni saroydan butunlay chetlatadi bir hmm. ming sakkiz yuz o'ttiz oltinchi yil viktoriyaning tog'asi qarang ayratxo'ja tog'asi ya'ni onasini ukasi e, gersoginya kempning ukasi leopold birinchi oh. belgiya qiroli belgiya qiroli tog'asi bo'ladi naq tog'asi bo'ladi yo'q <laughs> begonasi yo'q <laughs> E, leopold bir bir ming sakiz yuz o'ttiz birinchi yilda belgiya qiroli bo'lgan belgiya inqilobi endi bularni alohida ko'rsatuv qilamiz belgiya inqilobi natijasida leopold bir qirol e, bo'ladi demak bular nufuzi baland bu oilani bekorga anglya shahzodasi bunga uylanmagan buni onasiga viktoriyani endi tog'asi qo'shni respublika tog'asi bitta davlatni qiroli bo'lib turibdi u jiyani viktoriyani albatta ap o'zini jiyaniku endi u o'zini opasini qizi e, ya'ni e, qarang yana bitta o'zini o'zlarini bitta ukalari ernest bir karol ludvig saksen kobur gotski o'g'li albert saksen kobr gotskiga turmushga e, berishni rejalashtirmoqchi edilar bular tasavvur qiling e, opasini qizini olib o'zini ukasini o'g'liga berishmoqchi yana tog'asini o'g'liga berishmoqchi viktoriyani tog'asini o'g'li <laughs> eri tog'asini o'g'li bo'ladi o'sha albert saksen hozirgi suloli ana shu e, sakson E, kobor gotskiylardan tarqalgan mana hozirgi vinzorlar sulolasi hmm. bor aynan mana shulardan e, e, gannoverlar sulolasi emas hozir chunki gannoverlar sulolasi viktoriya bilan tugadi hozirgi sulola viktoriyani eri albert bilan boshlangan sulola hozirgi vinzorlar sulolasi angliyada hozirgi kungacha taxtda o'tiribdi xullas mana shunday rejalar bor edi albatta albert kelishgan juda kelishgan yigit edi e, viktoriya ham bu, bu yigitni yoqtirib qoladi albatta bo'lg'usi turmush o'rtog'i hmm. yoqtirib qoldi ammo buni qarangki e, ammo viktoriyaning amakisi o'sha paytdagi angliya qiroli vilgelm to'rtinchi bu nikohga qarshilik bildiradi va ukasining qizini niderlandiya shahzodasi aleksandr aranskiyga bermoqchi bo'ladi qarang baribir o'sha paytdayoq anagi bo'lgan ekanda haligi hozir ham shunaqa bo'ladiyu ona o'zini tarafiga tortadi ota o'zini tarafiga bermoqchi bo'ladi otasini ukasi endi qirol vilgelm to'rtinchi u albatta o'zini ukasi bo'lg'usi u hozircha valiyaxdau ya'ni malika boshqa bolasi yo'qku yo'q deydi buni men gollandiyani qirolini o'g'liga beraman aranskiyga u uh, ona taraf esa uni o'zinikiga tiqmoqchi <laughs> o'zlarini uh, ukalariga shunda uh, uh, albatta viktoriya buni ko'rib albatta nimani yoqtirmaydi boyagi aranskini hmm. bunga albert ko'proq yoqdi ya'ni o'zini tog'asini o'g'li ko'proq yoqdi va u yig'i sig'i bo'ldi u yerda boshqa bo'ldi endi albatta u paytda hali angliya qiroli vilgelm to'rtinchi uni aytgani bo'lishi kerak hatto g'ayratxo'ja peterburgdan bir kuni shahzoda aleksandr ikkinchi keladi hali aleksandr ikkinchi emas aleksandr nikolayevich shahzoda shahzoda uni e, aynan yevropaga kelin ko'rish uchun jo'natgan imperator nikolay birinchi aleksandr ikkinchi o'sha portlab keyinchalik portlab ketadiyu u hali yosh bola o'n sakkizga kirgan bola yevropa bo'ylab kelin izlayapti va germaniyada hatto o'sha bo'lg'usi rafiqasini yoqtirib qoladi lekin bir yana boshqa yoqlarni ham ko'raykchi deb londonga keladi aleksandr e, e, nikolayevich va balda viktoriya bilan tansa tushib ular ikkalasi bir birini yoqtirib qoldi bir payt toza bir birini yoqtirib kelishib qoldi ikkalasi aleksandr e, nikolayevich bilan rossiyaning shahzodasi bilan sal bo'lmasa rossiya bilan angliya o'sha paytda ittifoq tuzib ketishi mumkin ekanda ya'ni quda bo'lib ketishi mumkinek nima xalaqit qildi bunga imperator nikolay ko'nmaydi nikolay aytdiki zudlik bilan dedi germaniyaga qayt dedi nega angliyani yoqtirmasdi nikolay ayniqsa bunaqangi konstitutsion monarxiya unga to'g'ri kelmasdi u despot u despot ediku u o'yladi angliyadagi boyagi parlamentarizm rossiyaga o'tib ketishi mumkin a o'zi dekabristlarni ishonini bostirib qonga uh, botirgandiku nikolay u kaltak ediku u haqiqiy monarx ediku aytadiku 'ayratxo'ja ba'zi birovlar aytadi palonchini qizini olaylik boy ekan desa uni menga boylik emas deydi unga menga kelin kerak deydi qamchi bilan ishlatadigan demak nikolay ham shunday bo'lganda men boshim uramapman uni angliyani undan ko'ra kichkina bo'lsa ham bir oddiy bo'lsa ham bizga keling kerak yekaterina ikki ham bir kichkinagina knyazlikni qizi ediku butun bir saltanatga imperatorisa bo'l ixtiyor u nikolay bir o'ylamagan de manimcha bu bo'ladi deb ha yo'q balki o'ylamagan hamdir yo o'ylagan ham bo'lsa kerak ular ham ahmoq emasku o'ylagan osa olib qo'yardi menimcha shu angliyani parlamentarizmi yoqmaganda shu влиyяние baribir idi ta'sir qiladi rossiyaga o'zi parlamentarizm o'zi mana dekabristlar yaqinda yo'q qiluvdi endi end bu ham ha yana bitta tarafi bor angliyaning qudratidan u menimcha nima <laughs> olib ketadi bu bolani degan aleksandr tushunyapsizmi <laughs> olib ketardida viktoriya britaniya rossiyadan qudratliroqku u kelinni bermaydiku ular angliyadan jo'natmaydiku viktoriya aksincha kuyovni olib ketadi kuyovini olib ketadiku aleksandr ketardi aleksandr podsha bo'lomadi u baribir valiyaxtku rossiyani valiyaiku yeah, menimcha nikolay shuni o'ylagan yana yani ham bilmadim mend bular meni bolamni no olib ketadiaolib tamam. olib ketadi hozir biron bitta katta boyni bolasiga e, nimasiga e, haligi qizini oldingiz o'g'lingizni olib ketib qolishi hech gap emas pul bilan <laughs> unaqa voqealar mana o'zimizda ham tiqilib yotdiku endi u angliya o'ylab ko'ravering g'aroyibda aka boshqa bir variant masalan ular birlashardi deyish masalan ha birlashib ikkalasiga bitta qirollikni olib bersa deysizmi lekin angliya kim podshoh bo'ladi keyin bu muammo ham bu muammoda ruslarga topshira topshirolmaydiku podsoliknialkac birinchi bo'lib parlamentarizm yo'q bo'ladi lordlar palatasi uchadi vazirliklar ketadi shunday shunday hindiston hamana rossiyaga qo'shilib ketdi rossiyaga qo'shili o'gridan to'g'ri va ham normal nima deydi normal monarxiya normal normal <laughs> va butun tarix o'zgarib ketdi tarix o'zgarib ketadi shunday <laughs> qilib aleksandr bilan boyagi bo'lmadi xullar ularni qaytarishdi işte. nikolay keskin qarshilik bildirdi malika viktoriya bir ming sakkiz yuz o'ttiz yettinchi yilning yigirmanchi iyun kuni rasman ha britaniya imperiyasi taxtiga o'tiradi hayratxo'ja o'sha kuni amakisi qirol vilgelm to'rtinchi vafot etgan edi bu voqealarni keyinchalik o'zini esdaliklarida yozib qoldirgan viktoriya bunday deyapti o'sha kundaligiga yozgan ekanda o'sha kuni soat oltida onam meni uyqudan turg'izdi ertalab hech bunaqa erta turg'izmasdi endi ular yotadiku maa ular o'n ikki birgacha uxlaydigan zamonkuuhha o'zi o'zi hazar qilgan ekanku zadagonlar o'sha erta turishni bu xuddi qora xalqni nimasi deb yumushi deb hisoblangan soat oltida birdan turg'izdi deyapti onam e, va meni qabulxona eshigida e, arxiyepiskop kenterberisk butun angliya cherkovini boshlig'i va lord kamerger markiz fransis kaningem kutayotganligini aytadi ya'ni qirolni e, lord kamergeri men o'rnimdan turib holatni e, e, nima deydi o'rnimdan turib xalatimni kiydim va mehmonxonaga chiqdim u yerda meni lord kaningam kutib oldi va ular ikkalasi ham menga egildida nima dedi bechora qirol amaki amakingiz soat ertalab tongi soat uchdan o'n ikki minut o'tganda vafot etdi va shu bugundan siz endi angliya qirolichasi bo'ldingiz deb meni tabrikladilar uch soatdan keyin uch soatdan keyin qirol o'ldi yashasin qirol bekorga aytilmagan endi yashasin qirolicha ko'p yillarga yashasin ha ko'p <laughs> bular bilmaydiki e, o'sha kundan boshlab e, o'sha qizaloq e, ya'ni viktoriyao'n sakkiz yoshli aleksandrina dunyodagi eng qudratli saltanatga qirolicha bo'lgan edi <laughs> dunyodagi eng qudratli e, gannoverlar sulolasiga ya'ni gannover e, bitta bu yerda bitta masala qo'yiladi ya'ni gonnoverlar sulolasida faqat gonnover qiroli erkak vorisigina o'tishiga belgilangan edi oldingi qonunlar bo'yicha ya'ni gonnoverlar e, faqat erkak endi bu yerda boshqa iloji yo'q ularni erkak hmm. qolmagan va e, viktor e, viktoriyaga dastlab qarang qanday nima qilinadi Victor, malika viktoriyaga agar siz farzand keyinchalik farzand ko'rsangiz turmushga qurib u endi gandoverlar sulolasi vakili hisoblanmaydi tushunyapsizmi shunaqangi gandoverlarni qonuni bo'yicha shunday ekanda faqat o'g'il tarafdan o o'g'il tarafdan oladi ola. va uning otasining ukasi ernest avgust birga rasmiy ravishda ularning farzandi agar bo'lmaguncha deyapti de, e, boshqa hech kim an qilolmaydi deyaptida de. britaniya taxtiga valiyaxt ya'ni gannover qiroli deb e'lon qilinishi aytiladi umuman o'zi gannoverlar sulolasi o'zi qanaqa sulola bo'lgan degan bir savol tug'iladi bu sulola o'zi qayerdan kelib qoldi qachon agar xaritasi bo'lsa gannoverni ko'rsatib yuborsangiz men tashlndim shekilli <laughs> gannover sulolasi asli kelib chiqishi 'ayratxo'ja hayratlanarli buni qarang italiyada italiyada ular besh yuz yil hukm surgan karalinglar sulolasining kichik vakili bo'lmish ya'ni italiyaning ferrara va modena mulklari bo'lgan d este sulolasidan kelib chiqqan d estlar esa hatto o'z kelib chiqishlarini 'ayratxo'ja e'tibor bering afsonaviy hunlar sardori edikonga taqaydilar yeah. bu buyog'i qiziq bo'ldi yo gonnoverlar sulolasi asli kelib chiqishi qadimgi xunlar sardori edikonga borib taqaydi o'zini tasavvur qilyapsizmi asli kelib chiqishi turk osha bular o'zi begonasi yo'q deymanda dunyoni mana endi tarixga boshqa ko'z bilan qaraymiz keyinchalik bu dstlar sulolasi chekin sekin sekin ko'payib ular nemis zadagonlari brounshvey gersiklari deb ataladilar va ular Lüneburg uyining bir shaxobchasi bo'lib ajralib chiqadilar va gannoverlar sulolasiga asos asos solinadi ya'ni Ernst august garsig brounsweyg e, Kalenberg e gannover kurfurusti lavozimini oladi qarang prussiya qirolidan e, gannover kurfursti gannover hokimi sifatida Ernst august e, hmm. hokimiyatga qo'yilgan va aynan o'sha ernest avgust e, keyinchalik angliya malikasi yelizaveta Stuart e, va fals kurfursni e, fridrix ning qizi sofiyaga uylangan edi ya'ni angliya malikasini qizini olgan ekanda o'sha boyagi bularni e, gannoverlar sulolasining asoschisi nima uchun mana qirol qilyapti uni ko'ryapsizmi angliya qirollar o'shanda ham demografik muammo bo'lgan ekan demak bu bug o'zidan o'zi kelib qolmaydiku angliyaga shunda ham demografik muammo bo'lganda erkak bo'lmagan keyin albatta mana buni olib kelgan keyin rossiyada ham shunday bo'ldiku mana rossiyada pyotr hmm. e, romanovlar sulolasi tugagan o'zi aslida yekaterina moa romanov emasku yekaterina ikkinchi uni eri ham romanov emas aslida pyotr uch ham rossiyani romanovlar boshqarmagan nega <Neyimine> <laughs> uni ochiq aytishmaydi ochiq aytishadi yo'q uni ko'pchilik tushunmaydi ular faqat romanovlar familiyasini qo'shib oldi xolos shuni aytaman asl ona mana siz onangizni familiya onangiznimi ona tarafdan buvingizni familiyasini olib oldingiz lekin siz o'sha urug'dan emassizku siz ota urug'ingizdan bo'lasizku tushunyapsizmi ular shunday qildi ya'ni xuddi yahutiylarga o'xshab haligi ona tarafni <laughs> familiyasini olib oladi <kaldı>. e, shunday <coughs> qilib fals urfrs ya'ni friddrix beshning va angliya malikasi yelizaveta styuartning qizi sofiyaga uylanadi va 1701 ming yetti yuz birinchi yil angliya parlamenti yo bu yerda boshqa gap bor ekan g'ayratxo'ja e'tibor bering endi bu yerda qarang angliya parlamentini kuchi va siyosatini qarang angliya parlamenti styuartlarning erkak vorislarini styuartlarda erkak voris hmm. bo'lgan ekan men sal adashdim bu stuartlar erkak vorisi bo'lgan gandoverlar kelolmasdi angliyaga stuartlar bor edi u yerda stuartlar sulolasi hukmron sur ularni erkaklar tiqilib yotibdi ammo angliya parlamenti ularni katolik bo'lganligi uchun katolik dinida bo'lganligi uchun ularni taxtdan mosuvo qiladilar yeah. va protestant gandoverlarni taxtga angliya taxtiga olib keladilar parlament olib keladi gannoverlarni angliya taxtiga bu qirolni shunday almashtirib taslayapti almashti sulolani nafaqat qirol butun sulolani almashtirib tashlayapti katolik bo'lgani uchun ha katolik bo'lgani uchun stuartdlarni haydayaptida o'rniga germaniyadan gonnoverdan kelinglar endi angliyaga qirollik qilinglar hatto borishni ham istamagan <laughs> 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 ekan ganoea haligi aytuvdiku fransiyani polshaga qirol bo'lganda polshaga borishni ham istamaydiku a bu <laughs> boyagi gannover kufs angliyaga qirol bo'ldingiz yuring endi desam juda yam borgisi kelmagan ekan yaxshi yuribmiz vatanim germaniya axir nima qilaman angliyada boshimni uraman o'sha sovuq angliya tumanli tumanlil g'aroyibi bir joyga seni qirol qilib chaqirib sen noz qilasan ajoyib davrlar bo'lganda bir ming yetti yuz o'n to'rtinchi yil yigirma sakkizinchi may kuni georg ludvig gannover georg bir nomi bilan angliya taxtiga o'tirdi undan so'ng georg 2, georg 3, georg to'rt va vilgelm beshinchilar taxtga o'tirganlar demak qarang e, georg 1, georg 2, georg 3, georg to'rt vilgelm to'rt va viktoriya oltinchisi viktoriya gandoverlar sulolasining oltinchi vakilasi oltita undan oldin beshta hmm. vakil bo'lgan gandoverlardan va viktoriya gandoverlarni e, e, oltinchi vakili sifatida taxtga o'tirdi viktoriya taxtga chiqishi bilan angliya paramnt parlamentarizmda qoyil qolish kerakda viklar partiyasining sardori o'sha paytda tori bilan vik degan ikkita katta partiya bo'lgan hozirgiday leybaristlar konservatorlar emas lekin shularning ajdodlarida hayrat xo'ja ajdod partiyalar viklar partiyasining ya'ni britaniya hukumatining o'sha paytdagi bosh vaziri lord uilyam lam ikkinchi vikont melburn jiddiy ravishda malikani siyosiy jihatdan qo'llab quvvatlaydi viktoriya bilan bular judayam kelishib qoldi dunyoqarashlari hmm. boyagi keksa edi melburun va xuddi e, bu ma'naviy otasini topganday bo'ldi viktoriya o'sha melburun qiyofasida ya'ni bosh vazir angliyaning bosh vaziri hmm. bularni partiyasi katta e, nimaga ham ega ko'pchilik ovozga ham ega parlamentda va mana shu vikont melburnning g'amxo'rligi otalarcha g'amxo'rligi uni davlat arbobi sifatida qo'llab quvvatlashi maslahatlar berib turishi viktoriyaga ancha nima e, bag'ishlaydi ya'ni mana shu odamdan juda ko'p siyosatni angliya umuman monarxiyani boshqarishni davlatni boshqarishini viktoriya aynan vikont melburndan o'rganadi bir ming -18 sakkiz yuz o'ttiz sakkizinchi yilning iyunida e, bekinge ya'ni bukingem qasri bukingem qasrida tantanali ravishda toj kiydirish marosimi bo'lib o'tadi malika qarang lankaster va cornovel garchikligidan keladigan foydani oladi va yillik uch yuz sakson besh ming funt sterling maoshga ham merosni qo'lga kiritadi ikkita katta graf nimadan graflikdan kelayotgan boyliklar undan tashqari yana har yili parlament ya'ni xazinadan ajratiladigan uch yuz sakson besh ming funt sterlingni qo'lga kiritadi ko'rdingizmi ular manada absolyut monarxiya bilan parlamentar monarxiyani farqi u xohlagancha pul ololmaydi uni o'zini boyagi isсточникlari manbalari bor qayerdan pul olishini ikkita grafikni berib qo'yishgan o'sha yerdan foydasini oladi va e, davlat byudjetdan uch yuz sakson besh ming funt sterling ajratadi hozir ham shunaqaku angliya qirollari angliya qirolichalari e, byudjetdan xohlagancha pul ola olmaydi albatta ular tasdiqlangan parlament bergan pulni oladi barcha oliy nasab sulola vakillari kabi qarang uni birinchi qilgan ishi nima bo'ldi o'g'il bola deymanda bu ishiga viktoriya otasining qarzlarini to'lab berdi erkak otasini qarzlarini to'lab berdi ha ular yani yani e, bu shahzodani qarzlari bo'lganmi endi podsholarni ham qarzi bo'ladi bo'ladi qarz bizni o'zimizcha o'ylaymiz endi diktatorlarda bo'lmasligi mumkin ular kechib uoradiar ular endi bilasiz ularniki endi halolanemasda bularniki halol chunki bu davlat buni xalq biladi qancha olayotganligini qarz qarz boya aytganingizdek diktatorlarni dikatorlarnikini bilmaysizku qancha puli bori kecishmaydi qarz ularni o'zi kechaveradi aytadiki ular, kars, ular, u, e, ular ha qarzlarimdan kechdim deydi hamma o'ylaydiki u bergan qarzidan kechdi yo'q u o'ziga olgan qarzdan ham kechibradi masalan stalin hech kimdanlekin shunday diktatorlar shunday lekin bular men bularni ko'proq hurmat qilaman haligi jirinovskiy bir nimasi bor edi shu juda bir haligi odam edi to'g'ri bizga qarshi bir uncha yoqimsiz odam edi lekin bitta gapi rosa menga ta'sir qilganda nimada aytyapti pramo dumada rossiya dumasida gapiryapti xo'ja bunday deyapti oligarxlarga qarab aytyapti senlar senlar odammisan senlar deyapti yevropadagi boylar deyapti senlardan ming barobar toza dedi oqroq va ular chunki har bir ularni ota bobolari asrlar davomida mehnat bilan aql bilan pul topib kelgan dedi a sen sen qanaqasiga sen birdaniga milliarder bo'lasan kechagina o'n yil ham bo'lmadi hal chiqqaningga to'qsichi sen hammang o'g'risan dedi u yevropani boylari senlardan ming marta tozaroq dedi halolroq dei viktoriya halol ming marta chunki ota bobosi qirol bo'lgan ota bobosini merosi bu unga hech narsa noqonuniy na unga hech narsa deya deyolmaysan u qonuniy erishdi o'zini o'sha bobolarini nimasiga merosiga ammo tez orada baribir saroy fitnalari tufayli malikani obro'siga biroz putur yetadi hayrat hayratxo'ji nega chunki bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yilda uning onasi onasining freylinalaridan biri flora gastings xullas e, qorni ishib qoladida haligi ayolni ya'ni qiz bola da u bola qorni hmm. ishib qoldi va uni jon konroy o'rtasidagi balki ishqiy munosabatlar haqidagi gap so'z bir fitna gap so'zlar bo'ladi konroyni va gastingsni ham e, ikkalasini yomon ko'rardi albatta viktoriya bilasiz ko boya aytdimku konroyni o'lguday yomon ko'rardi malika ularni zinokorlikda ayblab e, florani hatto meditsina ko'rigidan o'tkazishni taftishni ham e, uyushtirdi biroq meditsina ko'rigi flora gastingsni hali bokira ekanligini isbotlagach hukumatdagi muxolifat Torylar partiyasi qarang bundan ustalik bilan foydalandi ya'ni muxolifat partiya ular hukumatdagi e, press kampaniya uyushtirdilar va qirolichani tuhmatkashlikda ayblab iyul oyida e, nima deydi tuhmatkashlikda ayblab angliya parlamentiga olib chiqdilar bu masalani mana angliya qanday davlat bo'lgan qirolichani tuhmatkashlikda ayblayapti sen tuhmatkashsan bir begunoh bir qiz bolani sen haliginga chiqarding deyapti hmm. yomon yomonotlik qilding deyapti va meditsina ko'rigini parlament uyushtirib beradi angliya qanday davlat o'ylab ko'ring qirolichaga qarshi qirolichaga aytyapti sen sen yolg'onchisan deyapti parlament sen tuhmatchisan dahshat dahshat bechora viktoriya shoshib qolgan yosh qizku hali men eshitgan gapimni aytdim deyapti yo'q eshitgan gaping aytilishi kerak emas oh, sen qirolichasan deyapti sen har bir gapingni o'yla bu angliyaning shon sharafi deyapti va e, buni qarangki qirolichani <coughs> hatto juda e, ham katta shov shuv bo'ladi londonda angliyada ha e, eng dahshatlisi malikani e, nimasi bu yerda yana bir birhaligi fojia bo'ldi oradan bir necha oydan keyin boyagi e, flora gastings vafot etadi u e, oshqozon nimasiga e, raki bo'lgan ekanda unda hali pech nima deydi buyrak ishib ketadiku uni u boshqa tushunan ha ular boshqacha tushungan ekanda va natijada qarang hatto e, buyrak xastaligidan e, vafot etadida e, natijada viktoriyani na bir begunoh qizni buzuqlikda ayblagani uchun uni butun jamiyat butun parlament ayblab unga malomat qiladilar uni ko'chalarda hushtaklar bilan kutib oladilar xalq malikani malikani xushtaklar bilan londonda qirolichani qirolicha malika debman qirolicha u u taxtdaku lekin hushtak chalyapti inglizlar ko'chada dahshat tasavvur qiling hatto uni masxaralab missis melburn deyishadi mazax qilishadi ya'ni pastga tushirib ha işte. san missis melburn Mal, bilan o'zing balki aloqadadursan deb seni sening ustingdan ham biz mana shuni tuhmat qilamiz deydi tmobo'gan ko'rdingizmi viktoriya bu nihoyatda katta mag'lubiyat edi viktoriyani juda ancha tushkunlikka tushadi viktoriya xullas e, <coughs> natijada o'sha melburn hatto istifoga ketishga ham majbur bo'ladi hmm. ko'rdingizmi u yerda xalqni mana xalqni bu bir ming sakkiz yuz yigirmanchi yillar bo'layotgan voqealar g'ayratxo'ja bizda nimalar bo'layotgandi o'sha paytda <laughs> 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 rossiyada nimalar bo'layotgandi de. dekabristlarni majahlab tashlayotgan payti krepostnoylik qullar zamoni a u yerda angliyada bitta bir qizcha o'lib qolgani uchun haligi e, tuhmat bo'lgani uchun qirolichani malomat qilyaptilar u biz bu ya, a, diktaturalarda unaqangi qizlardan mingtasi yo'q bo'lib ketsa ham hech kim malomat qilolmaydiku qani rossiya podshosiga birontasi malomat qilib ko'radimi nikolay birga yo'q <laughs> albatta hech qanaqa qancha qancha odamlar yo'q bo'lib ketsa hech kim malomat qilolmaydi angliyada malomat qilyapti qirolicha bo'lsang o'zingga nima tuhmat qilasan bir begunohga deyishyapti xullas og'ir kunlarida hatto o'sha melburn malikani sharafi uchun qarang честi uchun hatto hukumatni lavozimidan ishdan ham ketishga nima qiladi albatta radikal kuchlar ayniqsa to'rilar viktoriya ularni xushlamasada hayratxo'ja to'riarni xushlamasda parlamentdagi nufuzli ya'ni pozitsiyasini o'zlarini oshirib oldilar ya'ni pozitsiyasini ko'tarib oldilar ular yana bitta siyosiy ish bo'ldi yamayka konstitutsiyasi bo'yicha bill ya'ni qonun loyihasiga qarshi chiqib uni amalga oshishini ham to'xtatishga erishdilar hatto yamayka degan e, angliyani koloniyasi bor hozir o'sha yamayka yamaykada o'sha paytda qullik bekor qilinmoqchi bo'lib turgan edi ya'ni plantatorlarni huquqlari bekor qilinmoqchi hmm. edi viktoriya bunga e, ma'rifatli malika sifatida qirolicha sifatida bunga qo'l ham qo'ymoqchi edi Melburn ham buni tasdiqlamoqchi edi ammo mana bu voqealar ko'rdingizmi butun bir bir kattagina bir uh, hududni taqdiriga tarixiga ta'sir qilyapti ko'rdingizmi agar boyagi qizcha o'lib qolmaganda boyagi tuhmat bo'lmaganda yamayka balki oldinroq mustaqil bo'lib ketishi ham mumkin ana qarang buyuk saltanatlarning tarixi kichkina davlatlarni tarixiga ta'sir qiladi ta'sir asrlar kerak bo'lsa yarim asrlab ta'sir qiladi oddiygina bir voqea ana shuning uchun monarxlar juda nimada katta rol o'ynaydi tarixda u bittagina xato tufayli butun bir mamlakat butun bir hududni tarixi o'zgarib bo'lishi mumkin xullas e, og'ir kunlarida albatta qirolicha yangi bosh vazir sifatida toriylar e, vakili robert pilni e, bosh vazir sifatida qo'yishga majbur bo'ladi yoqtirmagan odamlarini bosh vazir sifatida tasdiqlashga majbur bo'ladi viktoriya ammo robert Peel saroy ishlariga ham aralasha boshlaydi qarang u viktoriyani saroy mulozimlari va ayniqsa freylinalarini, viklar partiyasi vakillarining xotinlari ya'ni yoki singillari ekanligidan norozi edi mana qanday uh, ta'sir qilgan ekan qarang Hayrat g'ayratxo'ja o'sha yuqoridagi partiya ya'ni mm -hmm. yetakchi partiya o'zlarini ayollarini o'zlarini qizlarini qirolichaga uh, saroyga tiqishga harakat qilar ekan yani. saroy o'sha qirolichani atrofida o'shalarni qizlari o'sha hmm. partiyani zadagonlarni qizlari narigi partiya keldida to'riylar partiyasi endi o'zinikini tiqmoqchi <laughs> yo' bu mana bularni ishdan işte olasizda bizni bizni qizlarni bizni ayollarni ishga olasiz deyapti viktoriyaga bu viktoriyaga yoqmaydiku qanaqasiga u o'rganib qolgan xizmatkorlari o'zi hmm. o'rganib qolgan frelinalari angliyada juda g'aroyib ishlar bo'lgan ekanda yo'q turib oladi mana shu yerda viktoriyani haqiqiy malikaligi sezildi yo'q dedi men dedi men dedi sizlarga nima laqa shiqildoqmasmanku dedi endi sizlar hamma aytganlaringni men qilavermaymanku hmm. va turib oldi hech qanaqangi nima qilmaydi keyinchalik natijada e, bosh vazir va malika e o'rtasidagi boyagi e, nima deydi e, nifoq robert pilni istefoga ketishga ham majbur qiladi bu yerda viktoriya matonat ko'rsatdi ya'ni o'zini nimasini ko'rsatdi salohiyatini va robert pilni hatto istifoga ham ketkazishga maj majbur qildi barakalla malika e bu yerda xarakterni ko'rsatdi va o'sha o'zini ustozi e, va hurmat qiladigan insoni vikon melburun yana o'z o'rniga qaytib keldi yana bosh vazir sifatida umuman olganda malika e viktoriya davrida jami yigirmata bosh vazir o'zgargan ekan yigirma marta o'zgargan yigirmata emas yigirma marta yigir yigirma marta a shundaq har to'rt besh yil deyvering oltmish to'rt yil bo'lgandan keyin har ikki uch yilda o'zgaravergand qarang ular ichida o'sha melbrun pildan tashqari jon rassel eduard smit stenli gorj gamilton gordon genri palmerston benjamin dizraeli wilam glatson robert gaskoen sesil archibald primroular bor edilar bular a har, har biri bir necha martadan iste'fo berib yana bir necha marta bosh vazir ham bo'ladilar angliyaga lekin viktoriya ketmaydi albatta <laughs> u vafot etsa keyin ketadi viktoriya dastlab albatta u yosh hali turmushga chiqmagan va dunyodagi eng qudratli saltanatning qirolichasi edi nima bo'lgan taqdirda ham albatta unga uylanishni uh, xohlaganlar kam emasdi <laughs> hayrat hayratxo'ja butun dunyoni eng qudratli saltanatini <laughs> malikasi bo'ladi kim unga uylangisi kelmaydi kimsan <laughs> britaniya imperiyasi eh? <laughs> dastlabki davrda uning onasi va yoshqio uh, qirolichaga albatta ta'sirini o'tkazishga harakat qiladi onasi hm. boyagi ona e malika ona hayot hali ona hayot ona tirik u birga yashayapti ikkalasi qirolicha bu hmm. ammo boyagi onasini endi baribir ona bola o'rtasida mana shu mana shu masalalarda haligi nima e kelib chiqdi taxt taxt ekanda qo'ysa baribir boylik boylik taxt taxtda ota bola bir birini o'ldirib qo'ygan ota bola kelishmagan ona bola kelishadimi albatta onasi o'zini odamlarini tiqqisi keladi saroyga hey, tog'a taraf tog'a tarafni tiqqisi keladi oh. va malika e o'rtasida ikkalasi o'rtasida kelishmovchiliklar kelib chiqdi qarang bu bukingim saroyida ular birga yashasalarda ona malikaga e saroyni eng burchagidan bir joy berishadi bu viktoriyani istagi bilan chunki onasini uncha ko'rishni xushlamay qolgandi hatto umuman ko'rishmasdi haftalab bitta saroyda yashasalar ham sal g'alatiemas endi onasi ming'ir ming'ir qilgan bo'lsa kerakda unga yoia ona endi ona nima deysiz malika xullas bu ayolni onasi hatto onasini ham ko'rishni xohlamay qoladi bu masalada endi onani butunlay turtib chiqarsa bo'lmaydi endi gap so'z bo'lib ketadi saroyda shunda u bu masalada o'z homiysi vikant melburnga maslahat soladi qanday qilib bu xotinni saroydan boshqa boshqayoga ko'chirsam ona tuqqan onasini melburn ajoyib maslahat beradi e, hazrati oliylari siz turmushga chiqishingiz kerak va shunda yangi kuyov keladida onangiz majbur burda ketadi <laughs> ajoyib <Acayip> maslahat bu <laughs> o'zini <laughs> <laughs> e, ya, nazarndi yo'q o'zini emas ya'ni siz turmushga chiqing deyapti de. birontasiga çalışı. chol u keksa chol <laughs> turmushga chiqing va kuyov kelgandan keyin onangiz majbur boshqa saroyga ko'chirtiramiz endi kuyov bilan yashamaysanku <laughs> <laughs> angliyada ham shunday bo'lgan ekan faqat bizda emas endi bizda baribir hozir farq yo'q bo'lib qoldi bir ikkitalariga ayti masxara qilamizu borib bir joyga ketdingmi ay tovba qil nima bo'lganda ham dastlab malika buni nima deydi nima deydi haligi shok holda hayajon holda malika kutmaganda bunaqangi nimani o'zi nechi yoshkedi endi yigirmadan oshib qoldi endi baribir turmushga chiqish kerak majbur endi melburn ham aytayapti vi turmushga baribir chiqishingiz kerakku kimgadir baribir chiqasizku ertaga butun umr o'tib ketmaysizku va shunda malika aytdiki o'zi yoqtirgan albert bor edi qarang o'sha tog'avachchasi tog'asini o'g'li albert germaniyadagi <laughs> albert va u albertga turmushga chiqishini qandaydir o'sha nazokat bilan bildirdi baribir qandaydir va qarang bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yil oktyabr oyida albert ya'ni shahzoda albert londonga taklif etildi kuyov taklif etildi londonga va ular yana bir birlariga juda ko'ngil qo'yib qo'ydilar ya'ni ko'ngil qo'ydilar albert chiroyli ko'rkam va juda bilimli yigit edi u tanlov ham bekorga bo'lmaganda qirolicha ham albatta yomon emas edi xullas viktoriya unga qirolicha yomon bo'lishi mumkin emas ha mumkin emas endi yosh qiz ham qirolicha xullas ular nima deydi viktoriya unga qirolichalar kabi nima deydi talab ohangida turmush qurishni taklif qildi bu yog'i sal g'alati bo'lib yo'q menga haligi erga teg emas menga menga meni ol meni olasan men qirolichaman yo'q men britaniya imperiyasiman sen bo'lsang bir <laughs> kichkinagina knyazlikni shahzodasisan <laughs> majbursanda olasanda nima qilasan bechora yana uni ustiga angliyaga kelib qo'ygan angliyaga londonda oже заложник заложник chiqib ham ketolmaydi asrar asrga ham oladi bemalol gvardiyaga aytsa bo'ldi asrga oladid tamom san qo'lga tushding deydiku hop shu odamga tegadimi keyin viktoriya bular turmush qurishdi va juda kattaka mana shu joyini hayron bo'lmay o'tkazib yubordik turmush qurish degani chunki germaniya prussiyadan ha prussiyadanmi o'sha ha germaniyadan ha germaniyadan o'sha vaqtda majburan olib keltiryapti olib kelyapti va va taklifni majburan berdiryapti nima bo'lishi mumkin endi nima qilsin nima qilsin masalan kim nima qilasalan nurbek nurbek yoki shokirjon shunaqa nima qila olasizmi iloji yo'q iloji yo'q va ular o'rtasida juda katta tantanali to'y bo'ldi bir ming sakkiz yuz qirqinchi yil o'ninchi fevralda sen qasrida qirolicha va qirolning nikohi bo'lib o'tdi malika e nihoyatda baxtli edi tabiiy <laughs> nihoyatda baxtli edi albert endi vikon melburn bilan birgalikda malikaga e eng yaxshi maslahatchi bo'lib oldi <laughs> endi o'zim maslahatchi bo'laman er sifatida deydik <laughs> ha enda to'ppa to'g'ri to'ydan so'ng viktoriya onasini qarang e, yaxshigina onasini belgrade skver londondagi belgrev skverdagi uh, ingester house saroyiga ko'chirib yubordi onani bo'ldida endi end i xijolat bo'lmasin. Xijolat bo'lmasa onajon borib boshqa saroy kattagina saroy yomon emas Malikaning onasida xullas dastlab ona juda xafa bo'ldi Endi xafa bo'ladi-da, butun bir albatta ona va ona ona ya bu endi kuyov keldiyu onasi haligi ona juda xafa bo'ldi ammo kuyovni aqlliligini qarang albert nihoyatda aqlli va taraqqiq albert o'zi juda mana shu mana epoxasi borku viktoriya epoxasi albert tagida bu epoxani aslida lekin o'zi nemis ha o'zi o'sha kuyov nemis o'zi viktoriya ham nemisy ingliz emas o'zi aslida aytdimku gannoverdan kelgan bular shulola natijada ular ha ona xafa bo'lib e, ketdi kuyov to'rani aqlliligini qarang qaynonasi bilan xotinini yarashtirdi va yaxshi kuyov maqomini oldi <laughs> <laughs> barakalla <laughs> barakalla <laughs> onani yarashtirib ular shunaqangi do'st bo'lib ketdiki yana onanikiga qatnaydigan bo'ldi ikki kuyov bilan kelin <laughs> <laughs> har ikki kunda kuyov boradigan bo'lib qolishdi onamizni ko'rib kelaylik yuring deb onamni duosini ola lekin o'zinikiga bor u yoqqa borish qiyin yevropaga yo kim qo'yib yuboradi lekin bu onaga qaynonaga albatta boriladi xullas viktoriya albert bilan juda baxtli hayot kechirdi qarang bir yildan keyin albatta bularda farzand ko'rildi o'n sakkiz yoshli edvard oksford ismli a yo bu yerda sal nima qildim bular sakkiztadan fa sakkizta farzand ko'radiar bolajon o'zi umuman bular gannoverlar bolajonku o'zi ha mana bu o'zi bu sakson e, nimalar boyagi bularni onasi ya'ni viktoriyani onasi ya'ni gannoverlar shuning uchun olgan bular ha shuning uchun olgan mana bu eri ham o'shalardan o'zian u yoqdan ikkalasi sakkizta farzandlar sakkizta farzand sakkiz nafar farzand albatta ammo bularning hayoti juda yam baxtli ketayotgan edi lekin qarang Iı, oradan bir yildan keyin to'ydan bir yildan keyin bir ming sakkiz yuz qirqinchi yili eri albert bilan onasini ko'rishga ketayotgan chog'da o'n sakkiz yoshli edvard oksford ismli yigit bularga suiqasd qiladi ya'ni monarxlarning aravasi kalyaskasi borku arava arava ketayotgan paytda to'pponchadan o'q uzadi ikki marta suiqasd malikaga ikki marta otadi to'pponchadan ikki marta otadi va ikkalasi ham baxtga e, baxt e, ya'ni baxtli tasodif tufayli ikkala qirolga kral ham qirolichaga ham tegmaydi o'q ok. terrorchini albatta sud qiladilar va davlat dushmani sifatida jazoga hukm qiladilar biroq qarang hayratxo'ja e'tibor bering ruhiy xasta deb topdilar неmnямы deydimi ruhiy xasta deb topdilar va jazoni bekor qildilar va uni jinnixonaga tashladilar ya'ni qatl qilmadilar hmm. o'z motiv nima bo'lgan ekan axtiyor aka kasal ruhiy kasal deb topdi hech qanaqa motiv yo'q bu suiqasddan so'ng viktoriyaning obro'si mamlakat bo'ylab mislsiz ravishda oshib ketdi suiqasd o'zi menimcha ko'p podshohlar shuning uchun ataylab suiqasd uyushtiradi bilasizmi aytandimki gitlerda shu gitlerni juda ko'p suyiqasdlari menimcha ataylab gestapo tarafidan uyushtirilgan xalqni orasida obro' oshib ketadi agar suiqasddan omon chiqsa endi o'zi uyushtirgandin keyin omon chiqadi chiqadihan yani. omon chiqadi lekin bu o'zi uyushtirmagan bu haqiqatdan endi angliya jamiyatida yashira olmaysan unaqa narsani hmm. pressa Ang angliya matbuotida yashira olmaysan u chiqib keladi demokratiyani ustunligi shunda tiraniyada diktaturada bemalol yashirasan bularda yashira olmaysan chiqadi baribir bir kunemas bir kun sharmanda chiqadi xullas <coughs> terrorchini boyagi sud qildilar va e, va jinnixonaga tashlandilar bu suiqasd e, albatta nafaqat obro'ni oshirib yubordi lekin bu aks ham ta'sir qiladi e, bu paytda viktoriya birinchi farzandini dunyoga keltirdi ya'ni qiz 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 farzand dunyoga keldi va buni qarangki qiz qizga ham viktoriya deb ism qo'ydilar qizi <laughs> viktoriyanig qizi birinchi farzandga ular viktoriya deb ism qo'ydilar <küm http küm> viktoriya yana o'n yetti yil davomida yana sakkizta to'qqizta farzand bo'lgan ekan jami boya sakkizta deyabman eduard alisa alfred yelena luiza artur leopold beatris ismli farzandlarni dunyoga keltiradilar juda bolajonlik bo'ldi <kümelijk> xuddi <kümelijk> <kümelijk> <küm <funnel> o'zi <kayak> haligi sharqdagilar <hammer> kabi viktoriya va umuman bukingem saroyining xo'jaligini gannoverlik luiza letson olib borardi va bu ayolning o'rni viktoriyan <Ayuaiantes> davrida juda katta bo'lgan <coughs> albert mana shu ayolni yoqtirmaydi va keyinchalik bu ayol tufayli qirolicha o'rtasida ya'ni qirol kral va qirolicha o'rtasida janjal ham kelib chiqqan va nihoyat letsen xonimni ham saroydan chetlatadilar endi yani shunaqangi bir e, fitna bu ham bo'lgan letsen xonim orqali qirolichaga ba'zi bir kuchlar ta'sir qilmoqchi bo'lgan bo'lsa kerak albert buni bu ayolni ham nimadan chetlatadi saroydan boyagi e, aytdikku boya suiqasd bo'ldi deb <coughs> afsuski bu suiqasd aks ta'sir qilibdida angliyada bu suiqasddan keyin malikaga yana suiqasd qiluvchilar ko'payib ketadi hmm. bir ming sakkiz yuz qirq ikkinchi yil yigirma to'qqizinchi mayda viktoriyaning ekipaji vestminstr rayonida ya'ni mel ko'chasida e, ketayotgan paytda jon fransis ismli kishi pistolet ya'ni to'pponchadan o'q ok uzadi lekin to'pponcha pand beradi асечка deydiku pand beradi va otmay qoladi suiqasdchi o'sha ko'chalardan biriga berkinishga bir muvaffaq bo'ladi qochib kirib ketadida bir qorong'u ko'chalarga biroq malika ulug' bir jasorat bilan ertasi kuni yana o'sha ko'chadan o'tishga qaror qiladi malikani nima duhini qarangla bu qirolchu endi qolganlarga ko'rsatish ham kerakda yo' gap unda emas gap o'shani qo'lga tushirishda u yana keladi deb primanka bo'lyapti o'zi o'zi bu malika bekorga buyuk emasda va qarang malika ulug' bir jasorat bilan yana chiqadida o'sha ko'chadan aravada o'ta boshlaydi maqsad jinoyatchini tutish edi shunga qaramay malika yana o'sha marshrut bo'yicha borishga qaror qiladi buni qarangki jinoyatchi bu safar ham malikani aravasiga kelib o'q ok uzadi va tekkiza olmaydi bu qanchalik odam qanday bo'lishi kerak uchun va politsiya albatta endi yani u yerda kutib turgan politsiya jinoyatchini ushlab oladilar malikaga e rahmat tashakkurnoma ham va skotland operatsiyada qatnashgani uchun albatta b bu, bu bilmadim qanday odam bo'lishi kerak buning uchun üçün. uchinchi iyul kuni fransis umrbod katirga ishlariga hukm qilingach oradan uch e, kun o'tib buni qarang sud bo'ldi boyagi o'sha hmm. jinoyatchini şey, qamashdi oradan uch kun o'tib jon uilyam ben ismli yigit e, o'q ok uzadi malikaga yana yaxshiyam bu o'q ok, qog'oz va tamakidan yasalgan o'q ekan endi o'q ok yasolmaganmi yoki shunaqangi bir eng qizig'i hayrat o'ya sudda u fransisdan ilhom olganini va malikaga hech qanday husumatli husumati yo'qligini aytadi просtо <laughs> ilhom oldim men boyagi otgani uchun men ilhom oldim shunchaki çəki... ha shunchaki malikani otgim kelib <laughs> aytadiki nima <laughs> uchun boshqani otman endi otgandan keyin malikani otasan oddiy <laughs> <laughs> odam <laughs> nima <laughs> qilaman boshimga uraman otaman malikani otaman eng meni hayratda qoldirgani g'ayratxo'ja buni bularni agar rossiyada bo'lganda naq kallasidana albatta haligi leninni akasi ah, bechora evet, evet. <laughs> qilmagan hali uyushtirmagan suiqasd uchun e, doriga osilgan yani. tayyorgarlik ko'rgan uchun tayorgarlik ko'rgan ular darhol terrorist deb e'lon qilinadi ha terrorist e'lon qilindi bu otyapti bu va buni qarangki boyagi gapi uchun bor yo'g'i o'n sakkiz oylik qamoq jazosiga hukm qilishdi endi mana aqii bechora lekin ixtiyor aka buni ham oqlamaymiz biz oqlamaymiz davlat rahbariga davlat rahbari yo'q lekin bu gumanizmni qarang şey, bu keyingilarga yana motivatsiya motivatsiya bo'lib qolishi mumkinda davlat rahbari hmm. bu o'sha şey, qandaydir garant birinchidan ikkinchidan u silkinishlarga ge hmm, olib keladida bu narsa to'g'ri bu tarafdan endi angliyaga emasda bu parlamentarizm bilasiz unga nima farqi bor o'lsa o'ladida boshqasini olib kelib qo'yishadi ana nechta işte, tug'ib tashladi <laughs> birortasibo <Bu> bittasini shartta qo'yabdi bo'ular <laughs> shuning uchun ulardan nima emas o'n sakkiz oylik qamoq jazosiga oradan to'qqiz oy yana oradan to'qqiz oy deyman to'qqiz yil o'tib bir ming sakkiz yuz qirq to'qqizinchi yili irlandiyalik ishsiz endi buni tushunsa bo'ladi motiv bor irlandiyada buyuk ocharchilik bo'lgan alamzada irlandlar uilyam gamilton ham qirolichani constitution uh, constitutsion hill guide park bilan hozir nimani orasida vest nima orasida buni londonda yashaydigan o'zbeklarimiz yaxshi biladi guide park yaqinida o'qqa tutadi lekin yana o'q ok, uh, viktoriyaga tegmaydi juda baxtli ayolda <laughs> uh, nihoyatda baxtli ayol uh, o'q ok tegmaydi uh, lekin afsuski keyingi yili bir ming sakkiz siz boya to'g'ri aytdingiz o'sha ko'payib endi ketdidae oradan bir yil o'tdib bir ming sakkiz yuz elliginchi yildasia eks ofitser ya'ni sobiq ofitser robert pey zanjir tros borku ularda shunaqa tros olib yurish moda bo'lganku yevropada hmm. hmm. ana shu zanjir bilan malikani uradida malikani bir o'sha nimada chiqib kelayotgan paytda unga shunaqa ruxsati bo'lganmi bo'lgan endi ya? ha endi shunaqangi moment ya'ni payt poylatidi malikani o'sha boshiga uradida haliyham malikani o'sha qalpog'i shlyapasi o'sha mahkamroq ekan lekin qattiq tegadi baribir jarohat oladi yuzlari ko'karib ketadi malikani bu endi noinsoflik mana boya aytdimu boya to'g'ri aytgansiz haqiqatdan bu o'sha suiqasd ko'payt nimasiga olib kelishdi gamiltonni ham petni ham ingliz sudi yetti yil katorga ishlariga hukm qildi o'lim jazosi emas qarang shunda ham yetti yil katorga ishlariga hukm qildi malikaning davri turli xil fojialar yuksalishlar turli xil bosqinchiliklar va ulug' islohotlar davri bo'ldi bir ming sakkiz yuz qirq beshinchi yilda afsuski mana bu dunyoda eng katta o'sha dunyoda eng mudhush ocharchilik bo'lgan hayratxo'ja eshitganmisiz fitofrtaroz degan kasallik bor yo'q <laughs> bu o'simlikka tegadigan kasallik uh -huh. fitotaroz fitotaroz mana shu kasallik irlandiyadagi o'simlik dunyosiga tegadi vabo keladi irlandiya kasal e, hmm. irlandiyani e, florasiga dehqonchilik ziroatiga natijada irlandiyada ulug' ocharchilik boshlanadi to'rt yil davom etadi boyagi hosilsiz irlandiyada ulug' ocharchilik keladi millionlab irlandlar e, mana shu ochlikdan minglab qirilib ketadi va millionlab irlandlar amerikaga migratsiya qilishiga olib keldi mana amerikada nima uchun irlandlar ko'p Hmm. aytadiku haligi boshi chavandozlar la'nati yo'qolsin la'nati irlandiyaliklar ko'pchilik irlandlar ana shu ocharchilik viktoriya davridagi hmm. ocharchilik tufayli amerikaga ketishga majbur bo'ladilar ochda nima qilsin qirilib ketyapti ochlikdan hatto o'sha malika viktoriya bu ocharchilikni oqibatini bartaraf qilish uchun katta katta xayriya fondlari tuzadi hatto o'zi ikki ming funt sterling ehson qiladi bu eng katta ehson edi o'sha shaxslar ichida katta katta ehsonlar qiladi boyagi o'sha ocharchilikni oldini olish uchun angliyadan juda ko'p oziq ovqatlar yuborish baribir foydasi bo'lmaydi butun irlandiyada katta aholini saqlab qololmaydilar juda qirilib ketadi irlandiya hmm. o'sha ko'pchilik ketib qoladi qirilib ketadi va ah, hokazo xullas mana shu inqiroz davrida ingliz hukumati o'sha paytdagi hukumat non qonuni ya'ni ingliz fermerlar huquqlarini bekor qilish bo'yicha qonun qabul qilish kerak edida ya'ni inglizlarda shunday qonun bor ediki parlament tomonidan qonun bor ediki ingliz fermerlariga katta vakolatlar berilganda chetdan arzon don olib kelish mumkin emas angliyadagi dehqonlarni e, huquqini himoya qiluvchi mana shu parlament boyagi e, partiya e, ya'ni e, toriylar partiyasi e, viklar partiyasi bular e, non qonunini bekor qilishga qarshi turadi va na, natijada o'sha qirolicha viktoriya talab qilib oladi bu, bu hukumat iste'foga ketishi kerak va bir ming sakkiz yuz qirq oltinchi yil jon rassel hukumati e, e, hmm. yo'q boshqa e, pil hukumati iste'fo berdi va Ve tepaga jon rassel e, hukumati keldi malika viktoriya tashqi siyosatda oqilona tarzda ya'ni tashqi siyosatni ham oqilona olib bordi g'ayrat masalan u fransiya bilan azaliy angliyani ming deyarli ming yillik raqibi fransiya bilan e, aloqani yaxshilashni e, boshlaydi bu viktoriyani oqilona harakati edi fransiya bilan angliya bilan fransiya hech qachon do'st bo'lmagan shu davrlargacha lekin nimagadir g'alati ishlar bo'la boshladi yevropada angliya va fransiya do'stlashishni boshladi buni qarangki hatto imperator napoleonni e, hokini olib kelishga ruxsat berishdi hmm. nimadan avliyo e, muqaddas yelena orolidan o'n to'qqiz yildan keyin imperator hmm. napoleonni go'ridan chiqarib olib kelishdi fransiyaga va tantana bilan dafn qilishdi nogironlar uyiga parijdagi bu fransiyani ruhlan bu fransiya uchun ehson ya'ni uni qahramonini qaytarib berdi mm -hmm. burgutni qaytarib berishdi ular fransiya ruhlanib ketdi butun fransuz jamiyati va angliyaga nisbatan iliqlik paydo bo'ldi mm -hmm. qarang bitta davlatni nimasini olish uchun hayrato mana shunday nimalarga ham borsa yaxshi ekanda bironta davlatga agar do'stlik nima qilmoqchi bo'lsang o'shalarni bir nimasini qaytarib berish kerak mana o'zbekistonga do'stlik qilmoqchiman bizni boyliklarimizni qaytarib ber <laughs> bizni ajdodlarimizni ruhiga qilgan nimalaring uchun to'lov qil mana keyin bizni xalq senga do'stona munosabatda bo'lsin hal bosmachi degani uchun uzr so'rab jadidlarni qatag'on qilgani uchun uzr so'rasin tovon to'lasin tovon toi oilasiga tovon to'lasin abdulla qodiriyni mana nabiralari shunday bitta telefon qo'lida bir normal telefon yo'q men yig'lab yubordim ko'rdim to'lasin mana shularga shu odamlarga shularni bobolarini yo'q qildi bular mana qarang fransiyaga qanday ular nima beryapti va <coughs> u ona tomonidan qarindoshlari e, bo'lmish koburglar ya'ni eri tomonidan ham albatta qarindosh karındaş, qarindoshchilik e, rishtalarini e, ulashga ya'ni e, ha arleanlar uyi bilan bular qarindoshchilik aloqasi bor ekanda fransiya arlean ya'ni filip orlean bir e, ming sakkiz yuz o'ttizinchi yildagi iyul revolyutsiyasidan keyin burbollar fransiya taxtidan ag'darilgandan keyin lui filip orleanskiy fransiya taxtiga o'tirdi buni qarangki filip orleanskiy ya'ni arleanlar uyi malika viktoriyani tog'alari bilan e, e, rishtasi bor ekan oilaviy ulardan ham qiz olib qiz berib arleanlar burbolarning areallar shaxobchasi davlat tepasiga keldi hukumatga ya'ni hokimiyatga e, keldi qirol bo'ldi va malika e, tabiiyki qarindoshchilik rishtalari ham bor ekan va ular e, albatta fransiya bilan iliq aloqalar o'rnatadilar bir <coughs> ming sakkiz yuz qirq uch va bir ming sakkiz yuz qirq beshinchi yillarda qirolicha viktoriya eri albert bilan birgalikda qarang lui filip orleanskiyni ya'ni angliya e, fransiya qirolini fransiya qiroli bularni taklif qiladi fransiyaga normandiyaga keladilar bu britaniya tarixida qarang birinchi marta bir do'stona <laughs> hali britaniya monarxlari fransiya tuprog'iga hech qachon do'stona nimada kelmagan ekan shu paytgacha doim urush to'g'ri bir ming besh yuz yigirmanchi yilda o'sha fransiya qiroli fransisbir bilan angliya qiroli genrix sakkizinchi o'rtasida kale porti yaqinida kelishuv bo'lgan ammo u urushni urushni sulh edi bu safar e, angliya qiroli ya'ni qirolichasi e, eri bilan qirol bilan birga fransiya tuprog'iga birinchi bo'lib do'stlik tashrifini buyuryapti bu olam olamshumul voqea edi o'sha paytda yevropada lui filip orleanskiy hatto keyin keyin ular qirolni ham taklif qildi fransuz qirolini ham lui filip orleanskiy londonga keldi bu fransuz qirolini birinchi marta hmm. angliya tuprog'iga ge, kelishi edi davlat tashrifi bilan ular do'stlashdi angliya bilan fransiya juda sirli ravishda do'stlasha boshladi ruslarni o'sha paytda ko'zi ochilmadi nikolayni shubhalanish kerak edi bu do'stlikdan mana nima uchun qrim urushida yutqizdi bular ittifoq tuzayotgan edi rossiyaga qarshi xullas bir e, ming <coughs> sakkiz -18 yuz qirq sakkizinchi yilda e, bilasiz yevropani isyonlar larzaga soldi yevropada ulug' isyonlar boshlandi revolyutsiya boshlandi butun yevropani qamrab oldi revolyutsiyalar hmm. italiyani vengriyani avstriyani hammasini fransiyani va boshqa joylarni lui filip qarang baribir do'stlik do'stlikda yevropadan e, fransiyadan qochib angliyaga keladi va siyosiy boshpana so'raydi hmm. l filip arliean nimasi lui filip ya'ni qirol kral, fransiya qiroli va ular bajonadil lui filipni quchoq ochib kutib oladilar angliyada va unga siyosiy boshpana beradilar albatta bu bu revolyutsiya nima angliyaga ko'chib o'tishga harakat qilmagan deb o'ylaysizmi qilgan albatta nima uchun angliyada revolyutsiya bo'lmasligi kerak butun yevropada revolyutsiya bo'lyapti va e, malika qarang o'zini va oilasini xavfsizligini o'ylab o'sha kunlari bukingem saroyidan ya'ni londondan uayt orolidagi osborn hous saroyiga ko'chib o'tadilar ya'ni o'zlarini va oilasini himoya e, qilish uchun Uh, angliya qirolichasi uh, uayt orolidagi o'sha qasrga ko'chib o'tadilar ana shu davrda <coughs> hayratxo'ja angliyaga inqilobni olib kelish niyatlari bo'lgan bular chartistlar harakati edi eshitgansiz chartistlar harakati chartistlar bular hartiya so'zidan kelib chiqqan bu sotsial demokratlarning ajdodi ajdod hmm. partiyasi sotsial demokratlar va irlandiyalik millatchilar ham britaniya orolida xalqni inqilobga ko'tarishga bo'lgan urinishlar qiladilar qarang chartistlar chartistlar harakati va Hı. irlandiyalik millatchilar ular aytyaptida mi? nima uchun yevropada yevropada e, revolyutsiya bo'ladi bizda bo'lmasligi kerak angliyada ham qilamiz albatta Aqdarib tashlaymiz monarxiyani va inqilobga urinish bo'ldi ammo mana mana angliya parlament mana mana parlamentarizmning ustunligi g'ayrat xoja. angliya xalqi ularga ergashmadi revolyutsiyaga turmadi angliya chunki o'zi parlamentarizm nimaga nima qiladi nima qiladi yaxshi yashayaptiku mana angliya parlamentarizmining yutug'i mana nima uchun angliyada qirolicha hozirgacha bor nima uchun boshqalarda yo'q fransiyada yo'q germaniya hammasini ag'darib tashladi rossiyada to'g'ri endi yani diktatorlar men ularni e, ular orla ham monarxga hmm. o'xshagan gap e, to'g'ri teoriyalik lekin absolyut monarxlar deyarli yo'qku yevropada e, borku lekin hammasi konstitutsion moar xullas <coughs> ular xalqning keng qatlami ularni boyagi chartistlar bilan irland millatchilarini qo'llab quvvatlamadilar garchan rasselnin hukumati viklardan tashkil topgan bo'lsada <coughs> malika bu hukumatga nima deydi bu hukumat malikaga yoqmasdi viktoriya shunday qaltis davrda ya'ni bir ming sakkiz yuz qirq to'qqizinchi yilda irlandiyaga tashrif buyuradi to'g'ri bu tashrif irlandiyaning millatchilik kayfiyatini tushira olmagan bo'lsada baribir mamlakatdagi siyosatni yumshatishiga olib keldi o'zi haqiqiy qahramon bo'lgan ekan viktoriya qarang irlandiyada haligi bo'lgan ocharchilik bo'lgan irlandiya nafratlanadi angliyadan monarxiyadan shunday bo'lishiga qaramasdan bu irlandiyaga borib irland xalqini ko'nglini olish uchun boryapti to'g'ri irland millatchiligini pasaytir olmadi hmm. kayfiyatini lekin mamlakatdagi siyosiy muhitni yumshatdi bu qarang bitta tashrifi o'sha notinch o'lkaga irlandlarning nimasini tushirdi ancha <laughs> isyonga bo'lgan nimasini e, britaniya tashqi ishlar vaziri lord palmerston ham e, nima deydi juda judayam urushqoq boyagi qirim urushi kelib chiqishi palmerstonda bo'ldiku hmm. asosiy rossiyani yanchib tashlash lord palmerstonning siyosati malikaga yoqmasdi chunki uni avantyuristik siyosat deb hisoblardi hmm. sen angliyani bir urushga tiqib yubormoqchisan deb malika baribir aqlli siyosatchi bo'lgan ekanda qirolicha viktoriya shu hmm. palmerstonni biladi sen hukumat tepasiga seni qo'ysam sen angliyani urushga tiqasan baribir bir kun emas bir kun aytganiday bo'ldida ammo bunga shart sharoitlar yetilgan edi bu odam ko'pincha hech kimdan maslahat so'ramay mustaqil tashqi siyosat ham yuritishi qirolichaga yoqmasdi qirolicha palmerston ustidan bir necha bor bosh vazir va bosh vazir rasselga shikoyat e qiladi chunki palmerston tashqi ishlar vaziri edi o'sha paytda va hatto bosh vazir rasselga shikoyat e qiladi nihoyat palmerston qirolichaning talabi bilan bir ming sakkiz yuz ellik birinchi yilda lavozimidan olinadi rassel hukumati bitta xatoga yo'l qo'ygan edi bo'lmasa bu ko'proq o'tirishi mumkin edi fransiya imperatori napolion uchning taxtga kelish fitnalarida davlat to'ntarishida angliyani ham qo'li bo'lgan ekanda ay moliyaviy qo'llagan ekanda bu imperatorni fitnada qo'llari borda mana shu fitna natijasida juda ko'p shov shuv bo'ladi va malika e, ulardan isti'fo talab qiladi rossiya hukumatidan va rossiya hukumati natijada e, e, hukumatdan ketdi va uning o'rniga graf derbi smit stenle kabineti e, angliya nimasiga keldi hukumatiga keldi paypoqda nima deydi de qo'lqop de almashtiryaptida de qirollicha hukumatlarni natijada biroz o'tib palmerston yana tashqi siyosiy siyosatga o'tirdi yana ustunlikka erishdi parlamentda uning hmm. e, palmerstoning tarafdorlari va britaniya qo'shinlari bilasiz rossiyaga keyin bostirib kiradi qim urushi boshlanadi qim urushi boshlanadi davom ettiramizmi yo atyor <oruşu> aka <boşlanır>. e, <laughs> <laughs> no savol javoblar juda ko'p savollar yig'ilib qoldiko'p endi bu mavzuni de demak davom ettiramiz hurmatli <coughs> muxlislar marhamat endi ko'pchilik savollar tepaga chiqib ketdi shunga bir qaytadan yozib yuborasizlar savollarni ho'p nega angliya parlamenti qirollikka katolik sulolalarini tanlamadi uh, parlament protestantlarni huquqiy jilovlash osonroq deb o'ylaganmidi degan savol yo'q bu yerda yeah, anglikan cherkovi bilan gap anglikan cherkovida anglikan cherkovi katolikdan ajralib chiqqan rimdan mm -hmm. rimga bo'ysunishni istamaydi bu katoliklar o'tirib olsa ertaga cherkovni ham o'zgartirishga harakat qiladilarku rimga bo'ysundirishga katoliklar nima qiladimi rimga mm -hmm. baribir papaga bo'ysunadimi papa e, rim papasi ularni toch kiydirishda qatnashadimi ertaga mm -hmm. anglikan cherkov avtomatik tarzda o'yindan chiqadimi bu yerda diniy motiv undan tashqari angliya xalqining katta qismi e, katolik diniga qarshi bu yerda nafaqat protestantlar nafaqat anglikan cherkovi yuteranlar baptistlar aytib o'tdiku amerika tarixida konfessiyalar ko'p angliyada katoliklarga qarshi ular katoliklarni jiddiy konservativ kuchlar deb hisoblaydilar va angliyani absolyut monarxiyaga yana qaytarmoqchi bo'ladi bular deb chunki karllar fitnalar qildiku angliyani qaytarmoqchi edik ular absolyut hmm. monarxiyaga juda ham olmasa ham kuchliroq monarxiyaga o'tirg'izmoqchi edi lekin o'xshamadi parlament g'alaba qozondiku ingliz revolyutsiyasi o'sha славная револyюция deydiku shonli revolyutsiya bekorga bo'lmadiku domla mana shu joyda bir masalani ham aytib ketaylik hurmatli mulis o'zi yaxshi savol yaxshi savolki nega bunday qilishgan reganni hammamiz bilamiz uzr reganni nima kennidini kenediy Uh, jon kennediy bu aqshning o'ttiz beshinchi prezidenti mana shu odam prezidentlikka nomzodini qo'yayotganda ham xuddi shu masala <coughs> ko'tarilgan ekan bu xristian <coughs> uh, dinining katolik mazhabida va aqsh qarang yigirmanchi asr aqshda ko'tariladigan savolni qarang <coughs> bu deydi agar bu kennediy prezident deb saylansa katolik bo'lgani uchun bu rim papasiga bo'ysunish kerakku deydi ana ko'rdingizmi qanday qilib deydi aqshning prezidenti deydi rim papasiga bo'ysunadi deydi desa keyin uni tushuntirishadi yo bu e'tiqodi o'zi uchun ya'ni ha bu katolik diniga mansub lekin bu davlat ishlarida uni aralashtirmaydi deb bir qancha tushuntirishlar berilgan bu haqida balki alohida bir aytib o'tarmiz keyinroq tushuntirishlar berilgandan keyin rozi bo'lishadi qarang buni nomzodini olib chiqishga endi bunga uh -huh. otasi rosa harakat qilgan <coughs> o'zi aslida kenidining otasi diplomat bu judayam bu narsaga harakat qilgan o'z vaqtida urushga kirishni kechik urushga kirishni aqshning urushga kirishini istamagani uchun uning obro'si juda tushib ketgan bo'ladi keyin din otasini lekin bu katolik dinida bo'lgani uchun savollar berishadi ertaga bu rim papasiga bo'ysunishiga to'g'ri kelib qolmaydimide endi mana tushunarlida endi angliyaa nima uchunhop marhamat nega viktoriyani ko'pincha lyudovik to'rtinchi vilgelm ikkinchi va yekaterina bilan solishtirishadi ko'p boshqargani uchunmi Uh, o'sha so har bir davlatni qudratli uh, eng uchiga chiqqan davri bo'ladida har bir mamlakatni masalan yekaterina davrida buni bekorga veликая deyishmaydi uh, o'sha rossiya absolyut monarxiyasi ch cho'qqisiga chiqdi shuhrati o'sha qudratini uh, so, cho'qqisiga chiqdi uh, germaniyada demak vilgelm davrida <laughs> to'g'rimi u endi <laughs> <Doğrum>? birlashdi <laughs> <laughs> fransiyada napoleon davrida masalan cho'qqisiga chiqdi demak angliyada britaniya imperiyasi da viktoriya davrida <laughs> <laughs> mana o'zi mana xaritada ham beribdiku mana britaniya imperiyasini yerlari shunday mana o'sha keyinchalik david livingston viktoriya sharshar viktoriya sharsharasi viktoriya ko'li u kimni nomiga qo'yildi u o'sha albatta shu viktoriyani nomiga qo'yildi o'sha bu g'alaba bilan bog yo'q yo'q ulug' viktoriya malikani nomiga qo'yildi o'sha davrda kashfiyotlar bo'ldi o'sha davrda afrika o'zlashtirildi bu yerda faqat gap mustamla o'zi sayohatchilar ko'pchiligini o'ylayvering mustamlakachi ular o'zi aslida mana mana ham u hatto mikluxom ham o'sha bekorga papova giveniyada yashamaydi u tagida siyosat bor u rossiyaga qo'shib olish maqsad bo'lgan faqat podsho ko'nmaydida aleksandr ko'nmaydi agar bo'lmasa uni ham qo'shib olish niyati bo'lgan ho'p usmoniylar imperiyasiga gutenberg pechat bosma dastgohi qachonki o'n sakkizinchi asr afsuski keyin abdul majid davrida adashmasam o'n to'qqiz deb yozgan ekan yo'q o'n sakkizinchi asr kelgan aslida yo 18. E, 18. 18. 18. Gelirken, aslında, hmm. ya, selim ikkinchi bo'lsa kerak selim ikim. selim ikkinchi bo'lishi kerak uh, bu haqida yana alohida aytamiz lekin o'n hmm. sakkizinchi asr o'n <laughs> to'qqiz emas va o'n uh, sakkiz o'zi aslida asır, o'n beshinchi asrda ixtiro bo'lsa o'n sakkiz uch yuz yil kecha qolgan uch yuz yil uch yuz yil uch yuz yil bu juda katta vaqt uch yuz yil ichida yevropa kitobga to'lib ketgan o'zi o'ttiz yilda qanchalik qolib ketish albatta albatta uch yuz yil ho'p irlandiyadagi katta ocharchilik hop bir ming sakkiz yuz qirq besh qirq to'qqizinchi yilda irlandiyada bo'lgan qora qirq yetti deb nomlanadi ochalik va bir million kishi bo'lgan shunaqa bu haqda bu haqda yana qiziq ma'lumotlar bor usmoniylar o'sha vaqtda jiddiy yordam beradi va shuni ortidan irlandiyadagi bir shahar o'zini gerbiga usmoniylardan belgi kiritib ketadi shunday buni hozir ko'rsatuv davomida agar topsak sizga alohida aytamiz dahshatli ocharchilik bo'lganda ho'p sovet afg'on urushi haqida ko'rsna nurbek sizga siz nurbek hal qiladidan ha albatta nurbekka aytamiz hop oh. yani nimaga britaniyada qirollik tugatilmadi fransiya kabi degan savol berishdi. Şey. Yo, tugatib nima qiladi mana garmoniyada baribira muammo kerakmasda masalan u tugatgani bilan fransiyada mana qirolni tugatdilar. nima bo'ldi? respublika bo'ldi nima bo'ldi yana revolyutsiyalar hmm. davom etdi. nechta işte, respublika bo'ldi nechta 5-chi respublika hozir 5-chi respublika oltinchi ham bo'lmoqchi bu ketishdi <laughs> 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 yo'q u bilan ish <iş> bitmadida <laughs> lekin angliya juda aql aqlli nimada o'zi ko'p yevropalik nimalar hozirgacha angliyani ideal nima deb hisoblaydi mana hmm. shu konstitutsion monarxiyani ideal rejim deb hisoblaydi qarang ikkala tarafni rozi qilishda hayratxo'ja bu endi hamidjon yaxshiroq tushuntirsa kerak konservativlarni ham rozi qilib turasan liberallarni ham hmm. olam guliston <laughs> ikkalasini bap baravar rozi qilish <coughs> bizni jamiyatimiz ham shunaqa ahvoldaku mana xo'ja ikkalasini rozi qilishni hozir men shuni aqlim yetmaydida bularga qarang ham qadimchilarni ham jadidlarni ham hammani ham g'arbparastlarni ham rossiya ana shularni rozi qiladigan bir tizim bo'lishi kerak endi hmm. yani bilmadim men siyosatchi emasman lekin hammani rozi qilsh yo baribir shunaqangi mexanizm bo'lsa ekan seni o'sha jamiyatingni şey, shunaqa mexanizm bo'lishi kerakki xo'ja shu bir jamiyatni rozi qiladigan evet. qandaydir o'ylab topish kerak qirim <coughs> urushi paytida faqat amerika rossiya bilan birga bo'ladi nimaga deb chunki aqsh baribir ittifoqchisi edi chunki e, yekaterina ularga ancha qo'llagan bir paytlar e, angliya yekaterinadan askar so'raganda yekaterina bermaydi e, amerika revolyutsiyasi davrida ya'ni angliyadan chiqib ketmoqchi edi endi yani, buni amerika tarixida kengroq yoritamiz hayrat xo'ja <coughs> amerika o'zi rossiyaga ko'p yordam bergan rossiya ham yordam bergan o'sha o'sha yaxshilikni unutmaydi aqsh qarang <laughs> o'zi <laughs> birinchi <laughs> rossiya rossiya yordam berganda yekaterina rozi bo'lmaganda um u yoqqa askar jo'natishga angliya pul to'layman degan angliya nimasi monarxiyasi har bir soldatingga oltin bilan to'layman endi rus bechora rus soldati doimo shu angliya uchun ishlagan deymanda de. faqat angliya uchun qon to'kkan sho'rliklar mana napoleon uchun napoleon bilan nima keragi bor <laughs> edi shuncha urushni bekorga angliya uchun yuz minglab rus soldatini qoni to'kildibe va foydasini angliya ko'rdi birinchi jahon urushida ham ha foydani angliya ko'radi bechora rus o'ladi rus qoni soldat qoni bilan to'laydi foyda angliyaniki bular rusga <laughs> bir resurs sifatidaqara ha qon <laughs> resurs qon resurs sifatida qaraydi mana hindlarga ham resurs sifatida qaradi keyinchalik hindlarni ham qanchasini sol jahon urushlariga angliya nafaqat jahon urushlariga boshqa urushlarga ham ixtiyor aka sizga kattakon rahmat kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'ling salomat bo'ling